Elektrolit dissotsiyalanish 21-chi test. 2 asosli kislotaning dissotsiyalanish darajasi 1-chi bosqichda 80%, 2-chi bosqichda 25% bo'lsa, vodorod demak va kislota qoldiqlari ionlari qanday moyil nisbatda bo'ladi? 2 asosli kislotani yozib olamiz. H2A. 1-chi bosqich dissotsiyalanganda vodorod kationi plus demak gidrokislota qoldig'i chiqadi. Masalan, agar sulfat bo'ladigan bo'lsa, gidrosulfat, karbonat bo'ladigan bo'lsa, gidrokarbonat. Endi 80% bo'lganligi uchun bu kuchli kislota bo'lishi kerak. Sulfat kislota misol uchun to'g'ri kelishi mumkin. Xo'p. Endi qaysi kislota bo'lishidan qat'iy nazar, kislota qoldig'ini A deb belgilab oldik. H+ A2- ikkinchi bosqichda hosil bo'ladi. Bizga endi so'rayapti, ionlarning mol nisbati qanday bo'ladi? Bu uchun xohlagan mol olishimiz mumkin dastlabki kislotani. Masalan, 1 mol olamiz. 1 mol olsak, 0.8 mol dissotsiyalanadi. 0.8 mol vodorod hosil bo'ladi. 0.8 mol hosil bo'ladi, demak, HA dan, ya'ni gidrokislota qoldig'idan. 0.2 mol ortib qoladi kislotani o'zidan. Endi buni qanday topdim 0.8 ni? 1 mol 100% bo'lsa, 80% qancha bo'ladi proporsiya qiladigan bo'lsam 0.8 chiqadi. Demak, bu 0.8 dissotsiyalangan 80% 0.8 bo'ladi, shunda vodorod ham 0.8 chiqadi, kislota qoldig'i ham. Endi bu yerda 0.8 kislota qoldig'i chiqsa, uni hammasi dissotsiyalansa 100% bo'ladi. 100% bo'ladi bu 0.8, hammasi dissotsiyalansa agar bizga aytibdi shuni 25% dissotsiyalanadi. 25% ni hisoblasam 0.2 mol dissotsiyalanar ekan. 0.2 molidan 0.2 mol vodorod chiqadi va 0.2 mol mana bu kislota qoldig'idan chiqadi. Dastlab 0.8 bor edi, 0.2 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 0.6 qoladi. Endi vodorod 0.2 0.8 umumiy hammasi bo'lib 1 mol bo'ladi vodorod. Vodorod 1 mol bo'ladi. Vodorod kationi, ya'ni HA minus. 0.8 bor edi, 0.2 esa dissotsiyalanib ketdi, 0.6 qoldi. A2 minus, demak 0.2 hosil bo'ldi. Demak, eng kichkinasi 0.2 bo'ladigan bo'lsa, hammasini 0.2 ga bo'lamiz. Demak, bunda chiqadi 1, bunda chiqadi 3, bunda chiqadi 5. Demak, 5, 3, 1 nisbat bo'lishi kerak. Bu B variant.